Bilasiz, bizada мальчик mi, девочка mi, ichidan розовый narsalar chiqsa, девочка, голубой chiqsa, мальчик. Aytib qo'yaylik, bizada har doim o'g'il bolalar bo'lib qolyapti. Qiz bo'lsa, biz вообще xursand bo'lib ketyapmiz. Bismillahi rohmanir rohim. Xo'jayingizga yuboramiz. Девочка lar bo'lsa, man xursand bo'laman, o'g'il bola bo'lsa ham xursand bo'laman. Hozir aniq bilmaysiz, taxmin. Sizni taxmin qiz, sizlarda qanaqa taxmin? O'g'il. Sizdachi? Sizdachi? Qiz. Sizlarda? Qiz. O'g'il. A, qarang, через раз bo'lib ketdinglar. Man точно bilmayman, manda вообще taxmin yo'q. Qiz bo'lsa, Sabina, mana hozir Sabina baxtli qizni ko'tarib yurgan homiladorim mani. Bular qiz deyordilar, значит, сейчас посмотрим. Bismillohu rohmanir rohim.